Sizlar bugungi videomizda zombilar olamida, короче, yashab qolishimiz kerak. Bunda ham day bo'ladi, 99 kunga o'xshab xuddi. Mana Warnex, Warnex salomlashmaydi, lekin o'yin davomida gapiradi. Короче, salomlashgani uyaladilar. Yuring, ketdik, Warnex. Qayerga boramiz? Bilmayman, mana sariqda ko'rsatib qo'yilgan-u. Ha, ketdik unda. Давай, shu joylarga boraylikchi. Bittasiga boring, men bittasiga. To'xtang, aka, bu zombi hujum qilmasligi uchun mana narsani yoqish kerak ekan. Buni qanday yoqadi, men tushunmayapman. Hozir biror narsa topsak kerakda. Bu yerda qanaqadir narsa belgilab qo'yilgan ekan. Shu narsalar yoramiz shekilli urib. Girs, girs, girs urilmayapti-yu bular. Cho'tal ekan. Ha, bo'ldi. Tushunmadim. Narsalarni yig'as ekan. Qanday, qanday? 99 nightga o'xshab. U revolver. I sizga qanday i? Omadingiz kuchli bola ekansiz. A. Benzin? A, anonga benzin olib boramiz ekan. Warnex. A, bu flash ekan. Store qilib qo'yaveraylik flashni. O, Keyin ichamiz, bint. Hozir jonimiz bor. Bandaj. Menda faqat qanaqadir gaz, paz, benzin, penzin, sinzinlar Ana, chiqib yuribdi. Endi kimdir ana ikkovimizga ham topildi bandaj. Siz qanaqadir narsalar topib yuribsiz, ey. Ha, men resurs yig'sam yaxshi emasmi? Revolver mayli. Revolverga patron yo'q. Patron yo'q. Va, o'lib keting. Revolveriga patron yo'q. Onangga benzin olib kelib kuyamiz ekan, короче. Menda benzin bor. Kuying. Menda ham bor. I, patroni ham topildi. Opa, bu nima qilib beradi endi? Uncha zo'r mana. Omadli bolamanda juda. Voy, nima shunaqa ekansiz? Level 2 qildim. Levelini 2 qilib qo'ydim. Night bo'lyapti. Mana levelini 2 qilib qo'ydim, jigarim. Yaxshi. Yana qo'shay ustiga. Qo'shing. Ha, foiz oshar ekanda levelini ko'targan sarimiz. Buni endi I. Hop, Voy, zombimi? Zombi kelyapti. Ajab Bo'ldi bo'lsin. ana. Qo'lingizda revolver. Revolver. Tilim qani? Qo'lingizda revolver turibdi-yu, nima qilasiz endi qo'rqib zombilardan? Oh. Do'stlar, mana shu videomiz 15 ta like yig'iydigan bo'lsa, Kritoni ham o'zimizni jamoamizga chaqiramiz. Давай mashina olaylik. Buni Phoenix. Store qilay. Store qilay. Nima store qilib bo'lmayapti? A, siz qo'lingizga ushlab olibsizmi? O'sha bo'ldim-ku. Ana. Hint. Bu yerda hali ham hint degan yozib turibdi. Yo'q, bo'lmaydi. Xonalarga kirmay turaverik. Yongan xonalarga kirib ko'ramizmi? Yo'q, aytdi hozir. Kattam! Bo'pti. Demoqchi edim. Kirib bo'lmaydi-yu. Mana yerda break. Hey, U break sindirmoqchi edim. Break sindirib bo'lmas ekan hozir. Ko'timizdan zombi kelmas kelyapti, ekan. ehtiyot bo'lamiz. Nima? Zombi bor ekan aytdi, lekin ehtiyot bo'laylik. Kelyapti meni oldimga u tentak. Urmoqchi bo'lyapti meni. Kimsan meni ya? Kimsan meni ya? Bazaga qarab qochaman. Men qochoqman-u, Ali qochoq deyishgan meni. Ke haromi. Ke haromi. O'l, yirtdim. Mana Bo'pti, yaxshi. jigarlarim, mana qaranglar, qanchalar kuchliman. Ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsizlarmi? Mana benzin. Как раз. Okey. Ornex, Oh. sizni ko'rolmayapman. Revolver topib olibsiz. Sizni ko'rolmayapman. Chips topdim. Oh, Ikkita chips topdim. ha, men ikkita bandaj topdim. Bandaj вообще kerak bo'ladi lekin. Degan, Zombi ana shunaqa bo'lishimiz- narsalar qayerdan topyapsiz? Iya. Endi buning o'ziga yarasha siri bor-da. Konserva. I, mana shuni yaxshi tarafi bor ekan. Tun qachon tushishini ko'rsatar ekan. 39 soniyadan keyin tun tushar ekan. Shells, Voydod, qaytamiz. Take. Bakka bormang. Shells take qildik. No, nimaligini tushunmadim. Zombilar chiqyapti. Bu narsani qilib bo'lmas ekan nima? E, bizni Ibi, muncha ko'p bular. Ketdik. Sprintni bosib Felix. qo'yay, yuguray sprint bilan. Nima keragi yo'q bu yerda yurishdi. Day, bazaga qaytaylik. Ana uni bekor ikkinchi daraja qilibman-da endi. Lekin bir tarafdan yaxshi ikkinchi daraja qilib qo'yganim. 34% bor. Craft. Nima craft desam bular? Hech bola craft qilolmayman ekan. Backpackda nimalar bor? Ha, faqat yegulik. O'zim bilan yegulik ko'tarib yuribman men. Yaxshi. Ornex, bugun keling, 2 soniyadan keyin tun tushar ekan, shuni bilasizmi? Voydod. Tun tushdi. Zombilar hujumidan asranishimiz kerak endi biz. Qanday yoqarkanmi? Ha, bo'ldi, yoniq. Ha, Men yoqib qo'yganman. Zombi kelyapti. Xo'p, buni nima qilish kerak? Batareyka qo'yish kerak. Nima bu? Nima deyapti? Zombi chiqib kelar Ko'rish ekan. kerak. A, bizga zombilar hujumi kelar ekan. Bo'ldi, bo'ldi. I meni uryapti. Men anavi narsani ko'rayotgan vaqtim meni uryapti ekan bular. Ke, unda. Cho'lpivoylar, kelinglar. O, ana cho'lpichalar. Kichik cho'lpilar. Короче, menga batareyka qo'yish kerakmi? Tezroq. Tushunmadikda yoqishdi shuni. Shu yoqib bo'lmayapti. Ну, mayli, mayli. O'rnex detallar bormi sizda? Mana ko'p. Mana shu detal. Ii, mana yoqdan hujum qilishyapti bizga. Kokteylni nima tashlab yubordingiz, O'rnex? Ha. Keyin olsam yo'q ekan. Keplos. Patron qolmadi. Mana yoqdan yana hujum qilishyapti menga. Ha, men siz patron qolmadi yuribsiz. Men mana yoqda bittada urushib yuribman, rahmat. Miltiq bor menda. Yes. Bittada dang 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 solyapmanmi yo meni solyapti? Oktagon ko'ryapmiz bu bilan. Bir gap. Da. Nihoya. Kun tushdimi? Ha, kun. Yaxshi. Lekin tun ja ko'p bo'lmas ekan, a? Ha, Shu bizga yaxshi bo'ldi. Bir tomondan yaxshi. Batareyka, batareykani qayerga qo'yaman? Batareyka topdingizmi? Bilmadim, да, batareyka hali Hozir topmadim. shu yerda turaversin. Balki kerak bo'lib qolar. Batarey, batarey. Ketdik biz, yana resurs yig'ib kelamiz. Давай, hozir. Birga yursak yaxshi bo'lardi-da. Men o'qib hamma. Menda anavi nima bor edi, flesh bor edi, choling. Sizga aytmasdan yashiraverdim. Men yo'l yo'lakay ichib ketyapman u narsani. Yetdik yotdi bo'lmasa. Ketdik, yuring. Siz yaxshiroq Ya, qayerga ekansiz. ketyapsiz? Mana Aytishili binoga. bo'lganman men. Vo, siz iya, vo, siz iya. Aytdimmi bu narsalarni qayerdan topdi deb. Ketdik, metdik. Aytinglar, O'rnex pishiq deb kommentariyaga yozib ketinglar. Yozib ketmasalaring sizlardan xafa bo'laman. O'rnex pishiq deb yozib ketinglar kommentariyaga. O'yam, o, miltiqlar ham bor ekan. Qayerdan topdingiz? Miltiq topganim yo'q, patronini topdim. Voydod. Ey, menda tezroq yuguradigan, qattiq uradigan zombilar ham bor ekan. Menda tez yugurmaydigan, qattiq uradigan zombi bor ekan. Uni sindirsam bo'lar ekan. Pistoletda Ichidan оружие chiq bironta, men ham bunday оружие bilan Ke. bunday Vornexga ko'rsatib qo'yay haqiqiy оружие qanaqa bo'lishini. Voydod. Deb turgan joyimda menga pichoq chiqdi. Knife, knife yaxshi hech bo'lmaganda. Aydod, men tiqishib oldim. Ammo, pistol ammo chiqdi. Buni yeb yuboraman. O'lmas kashi ekan. Knife qattiqroq uradimi? Nimaga qaraganda? Opa, pistol ammo yana bitta. Hammasini tek qilib ketyapman muhimi. Yugurishni qarang. Ammoga o'qim bo'ladi-da. Ikkovini bitta. Va, ke knife, knife'im bor endi menda. Ukalar, hazillashmay qo'yaveringlar. Ovqat topib boring. Ovqat? Ha. O'zimni ham tanqis. Voy, mayli, mayli. Mayli, man topdim, topdim, topdim. Savolim? Ha, savoy. Ana yedingiz-u? Hali to'ymadim-da. Ochopat. Buni ham yozib ketinglar. Vornex ochopat deb ketinglar kommentariyaga. Kommentariya ochiq, u xohlagan gaplaringni yozib ketinglar. Opa, ovqatlar konimi? Feniks cho'lpi deb ketinglar. Opa, men cho'lpa emasman. Ye, bitta ovqat. Bandaj. Menda bor. Tek qilib olay bandajni. Ha, tek qo'yib. I yo, solib qo'ydimikan? Bandaj yo'qolib qoldi чё-то. A, Voydod. Bandaj topildi bitta. O'ldingizmi? Voydod, yo'q. O'lmadim, qari beri. O'lish yaqinida. Chips yevoraman. Turibman. Tun tushgan yo'q lekin 16 soniya bor tun tushishiga. Ey, meni qutqarib yuboring, kelyapti orqamdan. Qaytasiz, bo'ldi, ketyapman. Siz qaytasiz? Bazaga keling. Ketyapman bazaga qarab. Bazaga kelib bo'lishdi. Men revolverimni Bazada turibman, jigar. Ana shunaqa menda haligindan ana shunaqalari chiqdi-da. Yomon ekan bular. Lekin ana shularni knife bilan sovordim men. Ke, haromi, cho'lpi. Voydod Bo'ldi, boshlayapti. yirtdim. Boshlandi. Tun keldi, tun tushdi, tun tushdi. Bu yaxshi o'yinga o'xshayapti menga. Yoqdi. Carpetni onangga solsak bo'ladimi? Ana Boshlandi. Carpetni onangga solamiz ekan. Bandaj, bandaj qayerda yana mening bandajim? Bandajingiz inventaringizda turamikan? Yo'q, Ha? tek qo'ysangiz oldingizda turadi. Ha. Nima yasasak bo'lar ekan? Ping nima ping? 25. Ah, zombi keldi. Zombi Ping keldi. degan narsa bor ekan. Ana shuni qilib qo'ysangiz zo'r ko'rinar ekan lekin. Endi nimadir bo'ldi. I pingda aylanib tepar ekan qanaqadir. Aylanib yotibman men ping qilib. Zombini momo dadalarini ko'rsatib yuboryapman lekin mana yerda. Lekin u ham meni momo dadalarimni ko'rsatyapti. Jonim yo'q. O'lib qolaman. Keling, meni oldimga keling. To'xtang, mana savolay baribir. Oktagonchimanda. Bittasiz. Mana shu yerdaman. Mana yoqdan, ey, mana uni urarkan bular. Buni himoya qilishimiz kerak ekan, ey. Uring, давай. Progrerni. Ha, jonim yo'q. Meni urib qo'yadi bular. Va nihoyat. Salkam o'lardim hozir men, ey. Ovqat kerak emasmi, o'zimga kerak edi. Diamond qo'yaylik. Benzin. Benzin qo'ydim. Uchinchi daraja qilib yuboraylik, давай mashina, ko'proq benzin kerak edi. Bandajim o'zimda ekan. Tek qilib olay. Bandaj. Ha, bo'ldi. Batareykani bunga tiqas ekan. Batareyka mana. Bo'lganmi? Ha. Ha. Tiqing. Bo'ldi, tiqdim, tiqdim. Nimadir beryapti mana shu. Ovqat yey, men ovqat yey. 13 ta zombi o'ldiribman hozirgacha, sizchi? Men 16 ta o'ldirdim. Opa, siz ko'p, men siz hali o'ldiruvdingizlar, pistigingiz bor edi. Chaqillatib qo'rqitib tashladim. Mana Vornex, biz siz pistoletlar olib yuribdi. Ko'ryapsizlar? Bir dona pistik topdim. Voydod. Vornex shunaqada. Vornex pishiq deb, iltimos, kommentariyaga shunga yozib ketinglar. Vornex pishiq. Yes. Qizg'anchiq. Vornex qizg'anchiq emas. Ammo topdim. O'q. Menga bering o'shani. Ishlatib oldim. Tek qilibman. Gas pump. Batareyka topdim. Gaz a. What the heck? 2 minutdan keyin xohlagan vaqtimiz mayga kelib turib gaz olib ketsak bo'lar ekan. Qulayapti haromi. Yaxshi, qochdik, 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 qochdik. Ey, yirtaman men, yirtaman bularni, yirtaman. Tushmayapti ishlab. Mon full qilib yubora olamizmikan, 3-daraja? Ha, hozir harakat qilib ko'raman 3-daraja qilishga shuni. Давай, qiling. Ha, iflos mana meni uryapti, ey. Bandajni ushlab olib uryapti. Men o'laman lekin, Vornex. Keyin baqa axir. Meni oldimga. Yo'q, o'ldi. O'ldingizmi? Yo'q, o'ldi. Bazadamisiz? Ha, да. Ketyapman men ham. Men Tun jonim tushadi hozir. endi jonim. 56 soniya qoldi tun tushishiga. 55 soniya. Endi qalaysiz? Yaxshi. Ping degan narsa bor ekan. Milliard narsam bor, ey. Pingni bosib ko'rdingizmi? Mana shu yong'in bosayotgan uyga kirgim kelyapti. Nima deb o'ylaysiz, kirsam nima bo'ladi? Ye. Ye. Yo'l to'sib qo'yamiz. Nima deb o'ylaysiz? Mana yerga kirib bo'ladimi? Aka. Yong'in bosayotgan joygada. Yo'q, qaytasiz axir o'sha. Mana. House'dan, короче, ash talking. Yo'q, qiyshib ketdingiz. Bu tomonga, bu tomonga. Mana sakrayapman. Ko'rdingizmi? 14 soniyadan keyin tun tushar ekan. Короче, ko'rishingiz shart emas, o'zi нормальный narsa yo'q bu yerda. Uylarga kirsak bo'lar ekan-u, просто. Keyin, tezroq, tun tushdi. Tun tushdi уже. Uyga bor deyapti menga ham. Но, ketdik. Chat, video yoqayotgan bo'lsa, like, подписка ni gumbillatib yuboringlar. 26 ta patronim bor. Bizdan kontent u. Jigarim, zombilar ko'p hujum qilyaptimi? O, mana shu tomonda ekan zombilar. Do'stlar, bu videoni keyingi qismini nima bilan, ana nima deyman, a? Kripto bilan olishimizni xohlasalaring, albatta 15 ta like kutaman. 15 ta likedan keyin kripto bag'i biz bilan u bag'i. Kripto jigarimiz. Keling, давай. Kripto lekin revolverchi, revolverlar yaxshi ko'radi. Mana Vornex oldi uni. Ba'da solish yotibdi Vornex. Keyin Vornex yordam berib yuboraman. Ana qishlab tashlab. Siz hali ham bittada yuribsizmi? Menda pichoq bor. Maqtanib qo'ying. Yo'q. O'zbekman-u, maqtanib qo'ying. Bandaj bilan uryapman hali ham. Kunashni olyapman. Kun tushdi. Nechta kill qildingiz? Yaxshi, xo'roz baqirsa kun tushar ekan. Nechta kill qildingiz? 14 ta. 26 ta. Voy, voy, anavi. 26 ta kill qilib turib, nechta kill qildingiz? Dedi menga qarab. O, xonani. Yaxshi emas, yaxshi emas. Давай, 2 minut kun bo'ladi. 2 minutda ancha-muncha narsa topib qo'yamiz, yarim. Yangi joylarga boryapman men, endi shu. Harakatdan to'xtamadik, olg'a dalshi bosamiz. Bunaqa qurilish binolar ochib bo'lmaydimi? Qanday ochishni tushundim. Bandaj o'rayapman ekan, Ovqat tentak joyi topib oldim. Qanday ochishni tushundim deb bandaj o'rayotibman ekan. Ne diyorum ama? Bandaj o'rash kerak emas hozir. Jonimiz borligida bandajni nima qilamiz? Bandaj o'ralmaymiz. Qani? Но, hozir house ga ham qaytish shart emas. Bandaj uchdi. Zombini kelgandi. O, binoga kiryapman. Jigar, чё-то qurol topdim. Чё-то qurol topdim. Men chips topdim. Bera barcha topdim. Pistolet. 31 o'qim bor. Alohida 8 ta. Nima deyapsiz endi? Nima demayapsiz endi? Hazillashmay qo'yavering keyin. Men ham zo'rni topib olaymi hozir. Yonib turgan joyga kirish bo'lmaydi. Ishoning, yirtdim bor, оружие нормальный sini topdim bor. Qanaqa? Pistolet. Men Yana bitta bandaj bor ekan mana yerda. Topdim men. Hammasidan bor menda. Bu qutini nima ochib bo'lmayapti? Shunisi bor. Bandaj bor ekan, bandaj olib olamiz. Hozir to'xtab turinglar, mana olib olaylik. Avval. Qatyapti-da negadir chat. Sababini bilasizlarmi chat? Qatayotganini. Opa, mana bunaqa narsa ham crowbar bor-u. Nimaligini bilasizmi? Melisalari ham bor ekan. Ah, crowbar nima ekanligini bilaman. Nima ekan u crowbar? Hozir ko'rasiz. Endi men любой joyga kirib ketaman. Crowbarmi? Ah, Oh, endi men любой joyga erib kirib ketaman. Oy. Xo'p, ketdik. Uy tomonda bitta joy bor edi. 43 soniya ekan. Muncha tez o'tib ketdi 2 minut, ey. Chat, 2 minut shunchalik tez o'tadimi? Xo'p, take. Take qilib olaylik ham uni. Mana qarang, Phoenix. Maqtanib qo'y. Ey, Phoenix o'zim manu. Vornex. Vornex. Phoenix deyapman. Bu yoqqa keling, Vornex. Hozir. Ey, Vornex, bu yoqqa keling. Bazaga keling, Phoenix. Ey, Phoenix. Adashib qoldingmi? Phoenix deyapman Vornexga qarab, короче. Mana Ha. pistolimni ko'ring. Pistolimni ko'ring. Ey, sog' bo'ling. Rahmat. Pistolim Oy, zo'rmi? Boshlandi. Tun boshlanyapti. Ey, qiziqmas endi menga tuni ham. Yirtaman endi, menda piston bor. Do'stlar, videoni ham ancha muncha yozib qo'yibmiz. Mayka Vornex miqla to'plab ketdi. Ha, do'stlar, videoni ham ancha muncha yozib qo'yibmiz. Menimcha, hozir tugatsak kerak. Но, menga qizig'i yo'q, olaveraman. Но, lekin tugatishimiz ham kerak-da. Tugatish muhim narsa. Pistonimni olay. Piston zombilarga o'zi qaraydimi? Mhm. O'zi qaraymikan? Ha, o'zi qarang. Yaxshi ekanda. Siz otib turing. O'qimni bekor ishlatmayman. Keling endi. 600 turibman shekilli. Mazam sizga. Da. Ikki dona o'qim qoldi. Ikkita o'q qo'lyapti. E, bitta o'q qo'lar ekan. Bitta o'qimga o'lyapti. Meni bitta o'qimga o'lyapti. Menda chunki Deagle'da. Nechta kill qildingiz? Kun tushdimi? Nechta kill? Oy, sog' bo'ling. Rahmat. Hali ham 14 ta-yu. Kelinni chopib yuboribsiz. 36 ta. Voy, kelinni chopib. Endi kommentariyaga yozmasalar ham bo'lmaydi. Vornex kill chopar. Voy voy. Kommentariya har bola bo'lib ketdi. Vornex kill chopar. Короче, keyingi videodan biza Krito og'amizni от души taklif etamiz. Просто так sizlar like bosmayapsizlar. Hali ham like bosmadingiz a? Like bosib qo'ying endi. Tekin-ku like bosish. Pullaringdan ketmaydi. Yong'in bo'lgan binoga kirib ko'rmoqchiman. Hali ham kirib ko'rmoqchi edim. O. Crowbar. Давай. Ha, bu bilan atak qilsa bo'lar ekan, xolos. Xohlasangiz tashlab beraman. Ko'proq kill qilaylik. Aqlim ishlab ketdi. Nimadir Patron yo'qmi? Yo'qda. Menda har xilda patron, ash patronlar bari bo'lganda edi. Ha, bor ekan. Meni backpack'im qani? Pistolga bor ekan. Pistolga o'zimga ham kerak-da. Но, ketdik. Shu menga pistolga kerak edi. Ye, hammaga pistolga kerak o'zi. O, ko'rasiz agar akam topib olay. Ko'timni kuydirasizmi? Rosada. Rosa kuydiraman. Ketimni yondirmoqchi meni. Sizga emas. Mengada o'sha. Mo zombi temirni orqasidan turib meni uryapti hozir. И sakrab chiqdi haromi. Voy iflos, voy iflos, voy iflos. O'l endi. Shuncha otsa ham o'lmas ekan. Aa, zombi. Shells topdim. Pistolda roll qilib. Zamurrod. Voy dod. Uryapti meni bu yerda bittasi. Kim? Melisasi. E, Melisa qanday sizni uradi? Melisa biz tomonda bo'ladi shekilli. Yo'q, zombili. Ha. Melisa desangiz cho'tam. A, men ham ko'rdim endi. Menda ham Men chiqdi. o'laman hozir. O'lib keting. Bandaj bormi endi? Keling axir. O'ldingizmi? Yo'qda. Endi-da. Unda nima qilasiz? Endi-da deydi. Ha, o'lmadim. Ana, o'lmadingiz. Shells ko'p chiqyapti. Muncha pistol chiqsin. Ammo chiq pistolga. Ko'p benzin topyapman lekin. Topavering. Вообще farq. A, zombilar. Yon bosmadingiz. Ketyapman bo'pti oldingizga hozir. Endi kerak emas. Endi kerak emas. Endi bazaga bazaga qaytishim Xafa kerak. bo'lib oldim. E, qizil oy ekan. Zo'r joyga kelib qoldim lekin. Va, meni solishyapti mana bu yerda. Talpa qilishyapti, ey. Menimcha mana shu tunda o'lib ketamiz, ey, jigarim. Ha, skip. Qiziq emas menga nima bo'lishi. Zombilar kuchliroq bo'lyapti. O'lsam hozir o'lamizda, конечно. Mana shu videoni tugatib qo'ya qolamiz, o'lib ketadigan bo'lsak. I. Revolverimda o'qi yo'q meni. Mana kim? March bir bola. Kelingizga narsa olasak ekan. A, yo'q, e. Nimaga aytib qo'ymadingiz menga? Shu qonli oygacha. Nimaga aytib qo'ymadingiz shu qonli oygacha? Kil kerak narsa ekan degan. Chopaman, ketdi. Xohlaganimcha chopaman. Uhu, kil kerak narsa ekan. Zombilar ko'zi qonga to'lgan. Voy, otilib to'xtang. O'qim tugab. Bakelaring ifloslar. I. Ko'zi qonga to'libdi bo'ladi. O, kokteyl. Bu otasi uni. Opa, qani qayerda endi qayerga tushdi inventarimga tushdimi? Yo siz olib qo'ydingizmi? Voy! O'zimni ketdi. Ko'ryapsizlarmi shu yerda ham? Imom buzmoqchi, ey, baqa keling. Mana bu bizni ana batareykamiz bor, quvvat bir bolamiz. Ana shuni buzishyapti. Men dahshat ko'pini o'ldirib tashlab. Voy, voy, jonim yo'q, jonim yo'q, o'ldim. O'ldingizmi? O'ldim. Ko'tarib yuboring. Hozir men o'zim ham Ko'tarib yuboring. Men o'laman hozir. E, unaqa qilmang endi. Otyapsizmi siz? O'ldim. O'zim bandajimni ko'tara olmadim. Shuning uchun Turing. O, turdim. Meni himoya qilib turing, endi men ovqatim yo'q. Kun bo'ldi. Kun. Yaxshi, baby. Voy dod. Yaxshi, tirik qoldik. Muhimi. Zombi heart. Zombi heartni oldim. Voy! Cho'p ekansiz. Ishoning. Zombi heartni o'zi nima qilamiz? Zombi heart o'zi nimaga kerak? Bilmasam. Ha, nima unda gapirdingiz? Da, hozir darajasini 3 qilaman uni. Davay qiling. Benzin yo'q ekan. Toping. Qayerdan? Men zo'r joyga kelib qoldim. Ha, men ham dahshat joyda edim, reski ana Yigitga ko'zi qonga to'lgan zombilar hujum qilishni boshladi-da. Men jonim yo'q. Zombi heartni birinchiga solmadim-da, mayli endi. Bek tarqiy taqolaylik. Qani ana brat? Nima kerak vaqt yo'q qoladi? O'ldirib tashladi uni. Va, shu brat menga kerak aytdi. Baxtimizga o'sha bor ekan. Videoni tugataveramizmi? Mayli, keyingi safar ikkinchi qismini chiqaramiz. To'xtang, bitta narsa topdim-da, shuni olay. Voy dod. Qani, drop tushgan ekan. Drop bo'lar ekan bu yerda. Ayo, bu yerda lekin zombilar juda ko'p ekan. O'ldim. Do'stlar, bu video tugadi. Yoqqan bo'lsa like, podpiska, Abdushi keyingi qismida Kritoni ham chaqiramiz. Bo'lmasa do'stlar, video yoqqan bo'lsa Abdushi sizlardan keyingi qism uchun 15 tagina like. Bo'pti. Xayr.